Barcha salom, sababchi bugungi men sizlar bilan, do'stlar, Herobrine bilan birga yashayman. Men sal oldin shorts qo'ydim, 55 marta ko'rildi. 10 minut bo'lmasdan oldin, do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'y. Atigi 9 ta obunachi va 100 ta bo'laman, do'stlar. Bu juda ham muhim. Do'stlar, men bugungi bu videoni bugun emas, ertaga qo'yaman. Shuni aytishim joizki, shuni aytib qo'yibman. Shunchaki aytib qo'yibman, do'stlar. Mayli deb tashlayapman. Kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar, do'stlar. Hozir o'zi, do'stlar, Herobrine bilan yashab ko'ramiz. Men eskiroq versiya tortdim, keyin anqangi deb yozgandim. Video chiqdi, do'stlar. Xullas, ashi hozir bu Herobrine bilan uchratgan dunyoyim. Do'stlar, ichida agar sizlar ko'rgan bo'lsalaring, ichida Herobrine'ni rasmi ham bor edi. Ashuni men bu versiyada uchratdim. Ya'ni bu versiyada hali Herobrine olib tashlanmagan. Balki mod deyishingiz mumkin. Menda modlar bor, ha, modlar bor. Faqat do'stlar, Herobrine modi yo'q, do'stlar, mana. Mod mana ko'rishlaring mumkin. Menda Herobrine modi yo'q. Qurollar modi, qani yaxshiroq ko'rsatadigan mod, keyin dunyo modi bor. Bularni barchasini oldim, shunchaki kerak bo'lib qolar deb, do'stlar. Lekin bu yerda Herobrine modi yo'q. Do'stlar, muammo chiqdi. Do'stlar, men o'rtog'imga beraman qanaqa o'ynarkan. Ha, mayli. O'ynamayman deyapti o'rtog'im. Do'stlar, o'zi telefoni kelgandan keyin o'ynaydi. Men bilan ulangani hali kanalimda videosi ham chiqadi. To'g'risi aytsam, uni ham kanali bor. Men aytga kirolmayapman. Kir, axir kir. Ha, mayli, kirolmadim, короче. O'shan qaddiy nazar va kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar. Lekin mana shu deb. Ha, bu versiya totemlar shunaqa ko'rinadi. Hayron qolmanglar. Uncha katta muammo emas-ku. Do'stlar, хотя bir marta bo'lsa ham Herobrine ko'rishga maqsad qilgandim, do'stlar. Lekin kechqurun bo'lmasa, menimcha ko'rishni iloji yo'q. Atigi bir marta menga ko'rinish berdi. Ko'rinish berdi xolos. Kechqurun quvardim. U atiga menga bir marta ko'rinish berdi xolos. Boshqa umuman ko'rinish bermadi. Men ashuni umuman to'xtab o'tirmasdan srazi rasmga olib oldim. Va yonlaridan qirqib va qilib, короче. Agar nasib qilsa ko'rsataman. Bilmadim, lekin ko'rsata olamanmi yoki yo'q. Men hech qachon aldamayman, do'stlar. Rostdan ham men Herobrine ko'rdim. Ishonmasalaring, do'stim guvoh. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Unda oldimda emas, lekin ikkinchi marta ham ko'rinish berdi, to'g'ri. Lekin rasmga olishga na boshqa qilishga o'rgildik. Faqat men bunday qilib turganimda, bunday o'zimga qarab turganimda, anaqa video olmayotganimda, prosta turganimda do'stim ko'rmay qoldi, lekin ovozini eshitdi. Xursand bo'ldim dahshat. Yettitagina fireboltim qoldi, lekin bu muammo emas. Mayli. Sen. И qurbaqa slimelar paydo bo'lmaydigan oy chiqibdi. И totem ishlaydimi? Bu Minecraft grafikasi to'g'risi hayron qoldim. Mayli. Do'stlar, sizlar ham hushyor bo'lib turinglar. Agar sizlar ko'rib qolsalaring, mabodo ko'rib qolsalaring, kommentariyada yozib qoldiringlar. Men ko'rdim, mana shu yerda turdi deb nechinchi daqiqasida shu kommentariyada yozib qoldirsalaring, men ham xursand bo'lardim. Agar ko'rib qolgan bo'lsalaring, mabodo. Lekin eng muhimi kanalga obuna bo'lish. Hech qachon unutib qo'ymanglar. Atigi 9 ta obunachi va men kanalimda 100 ta obunachi bo'ladi. Men buni qancha payt kutdim, do'stlar. Do'stlar, sizlar e'tibor bersanglar, men darajam 7 ga o'tgani yo'q, qarang, 8 ga o'tgan. To'lgan lekin. Artefaktda bo'lgandek, faqat birinchi darajaga ko'tarilishdi. Qanaqangi gigant bo'laman, daraja olsak gigant bo'lamiz degan videoda. Xullas, короче, Lilliputlardan boshlab deyarli ashuni 7-darajaga ko'tarilgandi. Просто mana shunaqa qilib qo'ying. Menikidek xuddi. Hozir bironta mob o'ldiray, 8 bo'lsin. Chunki 8 kara 8 64. Mana daraja 8 bo'ldi. Ajoyib. Do'stlar, menimcha bugungi videoda men uni uchratmayman. 7 daqiqada men kutdim. Men uni qurdim ham do'stlar, hatto tasavvur qila olmaysizlar, men uni qurdim. Uni chaqiradigan narsani hatto qurdim. Lekin chiqmadi. To'g'ri qurganim zahot chiqdi. Do'stlar, hozir maksimal balandlikka chiqaman. Ana bu yerda ertalab qilaman-da. Saklayman. Saklaysiz esa kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar. Bu juda ham muhim. Bu safar ko'ra olmagan bo'lishimiz mumkin, to'g'ri. Lekin keyingi safar aniq ko'ramiz. Qachondir yoki ko'rmaymiz. Xullas, kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar, bu juda ham muhim.